Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan navbatdagi mavzu haqida gaplashib o'tamiz. Bu chaqaloqlarga bag'ishlangan. Ayrim holatlarda emas, ko'pincha ham chaqaloqlar onani ichida bo'lgan paytda, homila bo'lgan paytda onani gormonlarining ta'sirida bo'ladi. Ya'ni onani qoni tarkibidagi gormonlar, o'sha estrogen bo'ladimi, progesteron bo'ladimi, prolaktin bo'ladimi, barchasi homilaga ham o'tishi mumkin va bu homila uchun ko'plik qiladi. Onani organizmi uchun, o'sha katta organizm uchun normada bo'lishi mumkin, lekin bolani organizmi uchun, chaqaloq uchun, homila uchun bu ko'plik qiladi. Bundan tashqari tug'ilgandan keyin ham bola o'sha chaqaloqligini dastlabki paytlarda ichki sekresiya bezlari, jinsiy bezlar biroz faolroq ishlaydi. Bu natijasida chaqaloqlarda bir qancha fiziologik o'zgarishlar yuzaga keladi. Bu masalan sut bezlarini qattiqlashishi, sut bezlarini shishib qolishi bo'lishi mumkin, yoki hayz ko'rishi mumkin chaqaloqlarda, yoki ostilari o'sha vulva sohalarida shishlar bo'lib qolishi mumkin. Shu kabi fiziologik o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni bu narsalarning hammasi onaning gormonlari ta'sirida hamda tug'ruqdan keyin o'zida biroz tezlashgan jinsiy gormonlar yoki umuman boshqa gormonlar ta'sirida shunaqa belgilar bo'lishi mumkin. Bugungi videoda mana shu narsalar haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni bu juda qisqacha video bo'ladi. Bu narsani tayyorlashdan maqsad, bu videoni tayyorlashdan maqsad ertaga shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, chaqaloq masalan o'sha qiz jins chaqaloq hayz ko'rib qoladigan bo'lsa yoki sut bezlari kattalashib qoladigan bo'lsa yoki boshqa belgilar bo'ladigan bo'lsa, buni qandaydir kasalliklarga bog'lab sizda ortiqcha vahima keltirib chiqarmaslik uchun ham tanishtirib qo'ymoqchiman. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Demak, boshladik. Bu belgilar mana yuqorida aytib o'tgan belgilarning bittasi bu fiziologik mastopatiya hisoblanadi. Ya'ni fiziologik mastopatiya deganimiz ko'kraklarini, o'sha o'g'il jinsli chaqaloq bo'ladimi, qiz jinsli chaqaloq bo'ladimi, ko'kraklarining kattalashishi. Bu odatda birinchi haftaning oxiridan boshlanib, chaqaloq tug'ildi, o'sha birinchi hafta 6 kun 7 kunlik bo'lgandan boshlanib 2 oylik bo'lgungacha o'tib ketadi. Bunda ba'zi bir chaqaloqlarda sut ham kelib qolishi mumkin. 1-2 tomchi o'sha sutga o'xshagan oq rangli ajralmalar kelib qolishi mumkin. Ko'krak sohalari qattiqlashib, shishib qoladi. So'rg'ichlari ham biroz kattalashib qolishi mumkin. Bundan mutlaqo qo'rqmasa bo'ladi. Buni haligi sog'ib tashlashga, ezishga, boshqaga harakat qilish kerak emas. Sababi agar bunaqa narsalar qiladigan bo'lsak, o'zi juda nozik to'qima. O'sha chaqaloqning o'zi to'qimasi juda nozik to'qima, terilari ham juda nozik bo'ladi. Bu qandaydir o'sha joylarda shikastlanishiga olib kelishimiz mumkin bu narsalarni qilish orqali. Ya'ni ezib ko'rishimiz, bu nima ekan deb bosib ko'radiganlar ham bor-ku, o'shanaqa qilishimiz bu noto'g'ri. Shunchaki kutish kerak, 2 oylik bo'lgandan keyin bola o'z-o'zidan bu narsalar orqaga qarab ketadi. Bu narsalar prolaktinni oshishining oqibatida bo'ladi. Shu onani qonining tarkibida prolaktin baland bo'ladi, bolani emizish kerak. Shuning uchun ham oshadi prolaktin. Shuni ta'sirida bolani qonida ham bu prolaktinlar tashqariga chiqib ketib olgungacha bolani siydigi bilan chiqib ketadi prolaktin. Shu ma'lum vaqtda siydik bilan ajralib o'sha normaga kelgungacha chiqib ketadi. O'shangacha ko'kraklari qattiqlashib, fiziologik mastopatiya yuzaga kelishi mumkin. O'sha paytgacha kutish kerak. Ya'ni shunchaki o'zi yengillashguncha kutish kerak. Ikkinchi belgilardan biri bu tashqi jinsiy a'zolarning shishi. Bu taxminan 10% chaqaloqda bo'ladi. Ya'ni har 10 ta tug'ilgan chaqaloqning bittasida bo'lishi mumkin. O'sha tashqi jinsiy a'zolar sohalarida shishlar yuzaga keladi. Bu o'g'il bola jinsli chaqaloqlarda biz vodiyanka deymiz yoki istisqo deymiz. Yo'rg'oq xaltasiga, o'sha moyaklarning atrofiga suv yig'ilishi bilan ham ketishi mumkin. Ya'ni bu holatda bu shishda to'qimalarga suv yig'iladi. O'sha qiz bola chaqaloqlarda vulva sohasi deymiz, oraliq sohalariga suyuqlik yig'iladigan bo'lsa, suyuqlik yig'ilib shishadigan bo'lsa, o'g'il jinsli chaqaloqlarda o'sha yo'rg'oq xaltasiga suv yig'ilib vodiyanka yoki istisqo bo'lishi mumkin. Buni ham kuzatuvga olish kerak. Odatda 2-3 haftada mustaqil ravishda so'rilib ketadi. Ba'zan shunaqa holatlar bo'ladi. Shu o'g'il jinsli chaqaloqlarni uzi qiladigan bo'lsak, o'sha homilalik paytida homilani uzi qiladigan bo'lsak, ko'rdik homila o'g'il jinsli o'shalarda vodiyanka bo'ladi. Ya'ni yo'rg'oq xaltasida moyaklar atrofida suyuqlik yig'ilgan bo'ladi. Bu narsalar tug'ilgandan keyin 2-3 hafta ichida so'rilib ketadi. Aynan shu bolalar tug'ilganda ham yoki tug'ilgandan keyin ham ozgina suyuqlik bilan tug'ilishi mumkin. Bu yuqorida aytganimdek 10% chaqaloqda bo'ladi bu narsa.
va yana bir marta takrorlab o'taman, 2-3 haftada mustaqil ravishda sug'urilib ketadi. Bu narsa o'sadigan bo'lsa, kattalashadigan bo'lsa yoki bundan ko'p uzoq vaqtlardan masalan oylar davomida sug'urilmaydigan bo'lsa, undan keyin xirurgik usulda operatsiya qilinadi. Ya'ni operatsiya qilib suyuqlik chiqarib tashlanadi. Boshida lekin fiziologik bog'lanadigan bo'lsa, fiziologik holatga bog'lanadigan bo'lsa, shunchaki kutiladi. Hech narsa qilish kerak emas. Undan keyingi belgilardan biri bu desquamativ vulvovaginit. Ya'ni desquamatsiya deganimiz ko'chib tushish deganimiz, vulvovaginit deganimiz endi o'sha vulva sohasi, ya'ni tashqi jinsiy lablar sohasini yallig'lanishi. O'sha joylarda yallig'lanish bo'lib turib, terisi ko'chib tushadi. Shuni oqibatida vulvovaginit yuzaga keladi. Buning oqibatida ozgina ajralmalar yuzaga kelishi mumkin. Bu narsalar 60-70% qiz jinsi chaqaloqlarda bo'ladi. Ya'ni har 10 ta qiz jinsi chaqaloqda 6-7tasida shunaqa vulvovaginit bo'lishi mumkin, shunaqa ajralmalar kelishi mumkin. Ya'ni xuddi katta ayollarda kalpit bo'lgan yoki vulvovaginit bo'lishi mumkin, shunaqa bo'lganga xos bo'lgan ajralmalar kelishi mumkin. Bunda nima qilamiz? Bunda oddiy gigiyenik amaliyotlar bajariladi. Ya'ni shunchaki toza saqlashimiz kerak, yuvib qo'yishimiz kerak va quruq saqlashimiz kerak. Juda ko'nglingiz bo'lmasa, o'sha frotsilin eritmasini yuvib qo'ysa bo'ladi. Lekin uni ham qilmasdan oddiy toza suv bilan ham yuvsa bo'ladi. Faqat yuvadigan bitta narsaga e'tibor qilish kerak. Teri o'ta nozik, shilliq qavatlar o'ta nozik. Buni jarohatlab, shikastlab qo'ymasligimiz kerak. Agar qattiq narsa bilan mana yuvib turib artadiganda qattiq narsa bilan ishqalab artadigan bo'lsak, bunda jarohatlab qo'yib, jarohatga infeksiya tushirib, bundan battarroq kasalliklar keltirib chiqarishimiz mumkin. Shuni narsalarga e'tibor qo'yishimiz kerak. Va yana bir marta takrorlab o'taman, bu narsa fiziologik boladagi gormonlarda o'zgarish bilan bog'liq bo'ladi. Onaning gormonlarining chiqib ketishi bilan bog'liq. Unda onaning gormonlari ortiqchalik qiladi bolaga. Shuning uchun yuzaga keladi va qisqa muddat ichida o'tib ketadi bu narsa. Odatda tug'ruqxonalarida boshlanadi. Tug'ruqxonada tug'ildi, shu bolada ajralmalar boshlanishi mumkin va 1-2 haftada tug'ilgandan keyin o'tib ketadi. 1-2 haftadan keyin ajralma kelmay qoladi. Va bundan ham qo'rqmaslik kerak, shunchaki toza saqlash kerak. Keyingi yana bir belgilardan yoki holatlardan biri bu metroragiya. Ya'ni metroragiya deganimiz bachadondan qon kelishi. Bu 5-10% qiz jinsi chaqaloqlarda bo'ladi. Buning ham sababi o'sha, onaning qonidagi estrogenlar, onaning qonidagi progesteronlarda homila paytida bolaga o'tishning oqibatida yuzaga keladi. Har 10-15 ta qizchaning bittasida bo'lishi mumkin. Bu birinchi haftaning oxirlarida bo'ladi odatda, ya'ni tug'ildi bola, 1 haftalik bo'ldi, oxirlarida yuzaga kelib, uzoq 2 kunda o'tib ketadi. Biladi ko'pchilik bu narsani ko'rganlar, o'sha qiz jinsi chaqaloqlar bir marta hayz ko'radi deydi. O'sha 2 kun hayz ko'radi, o'sha endi bu hayz emas aslida. Metroragiya deymiz, bachadondan qon ketishi hisoblanadi, hayz emas aslida. Bir marta hayz ko'radi qiz jinsi chaqaloqlar deyiladi. Bu onaning qonidagi gormonlarning ta'sirida bachadonda endometriyasi o'sadi, bachadonda endometriyasi ko'chib chiqadi va tashqariga chiqib ketadi. Mana shu narsa xolos. Odatda yana bir marta takrorlab o'taman, 1 hafta 10 kunlik chaqaloqda bo'ladi va 2 kunda o'tib ketadi. Bunga hech narsa qilish kerak emas. O'z-o'zidan joy-joyiga tushib ketadi. Va yana bir keng tarqalgan narsalardan biri bu chaqaloqlarda husnbuzarlar hisoblanadi. Husnbuzarlar bu onaning qoni tarkibidagi androgenlar bilan bog'liq. Ya'ni androgen yuqori bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha soch bezlarini, yog' bezlarini stimullab husnbuzarlarning chiqishiga olib keladi. Endi bu androgen, bu testosteron ona uchun norma bo'lishi mumkin. Onada hech qanaqa o'zgarishlar keltirib chiqarmasligi mumkin, lekin onaning qoni tarkibida androgenlar homilaga o'tadigan bo'lsa, endi o'tadi bu baribir. O'tgandan keyin husnbuzar yuzaga keladi. Ya'ni chaqaloqlarda o'sha toshmalar bo'ladi, oq yiringli toshmalar bo'lib ketadi va bu narsa odatda 2 haftaning ichida o'tib ketadi. Husnbuzar chiqishni boshladi, sidik bilan, axlat bilan gormonlar tashqariga chiqib ketishni boshlaydi. Bolaning qoni filtrlanadi, filtrlangan sari gormonlar hammasi oz-ozdan tashqariga chiqib ketishni boshlaydi va bu androgenlarning miqdori bola uchun normaga yetib tushganda bu husnbuzarlar o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Bunga ham oddiy gigiyenik qarov kerak xolos. Ya'ni shunchaki toza tutish kerak. Buni ezib, siqib, haligi husnbuzarlardan yiringlar chiqarib olishga harakat qilish kerak emas. Sababi bunaqa amaliyot qiladigan bo'lsak, bu yiringni chiqarib yuboramiz desak,
bu nozik bo'lgan bolani terisini battar jarohatlab qo'yishimiz mumkin va bu kasallikni battar chuqurroq o'tkazib yuborishimiz mumkin. Shuning uchun ham bu narsalarda hammasida juda noziklik bilan yondashilish kerak bo'ladi. Hammasida shu vulvovaginit bo'ladimi, haligi ko'kragi shishib qolgan bo'ladimi, husnbuzar bo'ladimi, hammasida ortiqcha harakat qilish kerak emas. Shunchaki kutish kerak. Bu narsalar juda ko'p. Mana 2 kundan o'tib ketadi, qaysidir bir haftada, qaysidir 2 haftada o'tib ketadi. Shunchaki kutish kerak, ozgina yordam berish kerak, toza saqlash kerak, yordam berish deganimiz. Asosan chaqaloqlarda tug'ruqdan keyin yuzaga keladigan fiziologik o'zgarishlar shulardan iborat. Yana qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, sharhlarda qoldirsanlar ham bo'ladi. Vaqt topib, imkon topib, haligi bilim yetgunga qadar deydi-yu, javob berib o'tishga harakat qilaman, lekin baribir chaqaloqlarning muammosini mana fiziologik holatlarda emas, boshqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, bularni pediatr bilan maslahatlashib, ular bilan hal qilganlar ma'qulroq. Lekin umumiy tushunchalarni berib, haligi ozgina nima deydi, stress holatdan sizni olib chiqishga ozgina yordam berish mumkin xolos bu narsalar. Ya'ni men tayyorlaydigan narsalar. Yana qanaqa savollar bo'lsa, sharhlarda qoldiring, vaqt topib imkon topib javob berib o'tishga harakat qilaman. Omon bo'ling.